Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, chorva ishqibozlari. Bugun mana hafta kuniga chorshanba 7-aprel sizlarga Farg'ona viloyati Yazyovon tumanidan novvoslarni narxlarini videoga olib ko'rsatishga harakat qilamiz. Ko'chat novvoslar va katta novvoslarni videoga oldik. Xudo xolasa videomiz yoqadi degan umiddaman. Agar yoqsa like, yoqmasa dislike bosib qo'yasizlar. Sizlarga nimalar narxlar kerak bo'lsa, xudo xolasa o'z fikringizni kommentariyaga yozib qo'ysanglar, keyingi videolarimizda sizlar so'ragan narsalarni videoga olib chiqarishga harakat qilamiz. Aziz yurtdoshlar, ko'pchilik ko'ryaptikan, chetdan ko'rilyapti va obuna bo'lmasdan, podpisatkani bosmasdan chiqib ketyapsizlar. Shuni obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz. Obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlab turinglar. Aziz yurtdoshlar, biz sizlar uchun ishlayapmiz, xudo xolasa. Sizlar bizni qo'llab-quvvatlab videolarimizni ko'rib borasizlar degan umiddamiz. Videomizda xato kamchiliklar uchun oldindan uzr. Do'stlar, Novvos bozoriga ham o'tib oldik. Xudo xolasa novvoslar chiroyli qilib tanishtirib o'tamiz. Birinchi novvosimiz yerdan bo'ylari 1.60, 55, 1.55, 1.60 atrofida. Gallana aka bu. Toza gallan parodadan mana. Yoshi qanaqa ekan buni? Yoshiga yetmagan-a? Yoshiga yetmagan ekan mana. Nechta pul baho aytyapsiz aka? 11. 11 ga bermadinglar, a? Nechta pul deyapsizlar? Bozor qo'shishyapti, berishyapti. 11 ga bermadinglar. Mana xudo xolasa 11 gacha qo'ysa berib yuboraveradi. Xudo xolasa mana 11 gacha qo'ysa berib yuborar ekan. Telefon nomerlar yozib qo'ysak bo'ladimi aka? Aytib yuborasizmi? 91 li 105 necha? 50-11. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin mana. Uyda yana bormi aka? Uyda yana bor ekan, bemalol aloqaga chiqib gaplashib olishinglar mumkin. Mana aziz yurtdoshlar, navbatdagi novvosimiz yerdan biru bo'ylar, yerdan biru 35, biru 40 atrofida. Tim qora novvos ekan. Aka, buni yoshi qanaqa ekan? Hali bo'zay ekan mana. Yosh novvos so'ragan akalarimizga. Aka, nechta pul deyapsiz buni endi? 11 million kami bor ekan. Bozor so'radimi? Bozorimiz 9 million 200 so'rabdi mana. Mana aziz yurtdoshlar, katta novvoslarimizdan ham ko'rsatib o'tsak, bo'ylari taxminan 1.65 atrofida, 1.60-1.65 atrofida. Aka, buni yoshi qanaqa ekan? Hali bo'zay ekan bu ham. Mana ko'rib turibsizlar, atroflaridan tanishtirib o'tamiz. Aka, nechta pul deyapsiz bunga? 13 deyapman, kamroq. Hozirgi bo'lgan narxi 11 million 700 bozorimiz so'rayaptiki, 13 kami bor deyaptikan aka. Mana ko'rib turibsizlar. Aziz yurtdoshlar, navbatdagi novvoslarimiz. Mana bu taraflardan ham ko'rsatib qo'ysak. Aka, bularni yoshi qanaqa ekan? Shura 2 yosh. 2 kuray ekan, 2 yashar ekan. Nechta puldan deyapsizlar endi? 13.5 kami bor deyapsiz. 13.5 13.5 kami bor ekan, 12.5 so'rabdi bozorimiz, berilmayapti ekan. Bunisi ham sizlar aka. Mana bunisi ham. Buni ham 2 kam 12 qilyapti ekan. Toxtali 582 64 61 mi? Qiziqqanlar bo'lsa, mana shu nomerga aloqaga chiqishlar mumkin. Kimga shunday shu kabi novvoslar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib gaplashishlar mumkin. Xo'p. Xo'p. Aziz do'stlar, katta
novoslardan bu kadardan ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rib turibsizlar. Arqa taraflarini ko'rsatib o'tsak. Xullas, novoslarimiz bo'ylari taxminan yerdan 1.55 atrofida. Espul bo'xotiyasiz? Espul bo'xotiyasiz? 30 million 30 million kami bor ekan, 27 million so'rayapti ekan bozorimiz. Nech kuray bu? 3 kuray. 3 kuray ekan mana. 3 yasar a? 3 yasar ekan. Sementalmidi bu aka? Semental parodadan mana ko'rib turibsizlar. Xorozga chiqmadimi aka? 1 tondan 500 kilo yesin. Bir tonna oltirivasmi anaqa chiqadimi? 900 bir tonna atrofida chiqadi mana trivasni. 500 kilo besi bu. Mana ko'rib turibsizlar, yuvosh katta bo'lganiga qaramasdan ham yo'g'i joyida ekan. 90 4li. 905 73 74 a? Mana qiziqqanlar bo'lsa telefon nomerlarni qoldirdik. Bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Uyda yana bormi? Uyda bormi sotiladigan mol? Uyda yana bor ekan. Bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Ana aziz do'stlar, ko'chat novvos so'ragan akalarimizga ko'chat novvoschalardan ko'rsatib o'tamiz. O'zimizning joydari parodadan. Narxi necha puldan deyapsiz bularni? 15 million. Ekovi jupi 15 million ekan, kami bor ekan. Bozorimiz so'radimi? Necha pul qilishdi? 7.5 73 so'rashibdi mana. Yoshi qanaqa ekan bularni? 2 yashar ekan mana ko'rib turibsizlar. Ana aziz do'stlar, navbatdagi novvoschamiz. Nech pul deyapsiz bunga? 8 deyapdan kami bor. 8 kami bor. Bozor so'radimi? So'radi. Nech pul qilishdi? 73, 75 qilishdi. 73, 75 so'rashibdi bozorimiz. Yoshi qanaqa ekan? Yoshi 1.5 yashar. 1.5 yashar. Yoshi 1.5 yashar ekan mana. Bo'ylari taxminan yerdan 1.20-1.25 atrofida. Bo'ldi. Aftan tushib turyapti. Mana aziz do'stlar. Ko'chat novvos so'ragan akalarimizga semental. Nech pul deyapsiz? 10 million. Ozgina kami bor. 10 million kami bor ekan. Bozor so'radimi? Nech pul qilishdi? 8.5 million. Mana bu yerda 8.5 beryapti ekan. Necha oylik bu? 6 oylik. 6 oylik bo'lsa ekan. Semental. A bo'ldi. Hozir 10 taga zakaz oldim, oyog'ini ham to'lab beraman bir haftada. Bo'ldi, bo'lmasa telefon nomeringizni yozib qo'yamiz, qidirib yurishmaydi. Yo'q. Bering nomerni. Bering. Bo'ldi. Ayting. 93'li. 677. 677. 9065. 9065. Qiziqqanlar bo'lsa, marhamat. Marhamat mana. Murojaat uchun telefonlarni yozib qo'ydik. Bemalol aloqaga chiqsanglar to'g'ri berar ekan mana. To'g'ri beraman. Mana singari novvoslarni. Ovora bo'lib yurishmay, dastavkasini qilib berasiz. Dastavka tekin. Dastavkasi tekin ekan, uyda turib bitta telefon bilan mol olib qo'yaverasizlar bemalol. O'zbekiston bo'ylab tekin deyapti mana. O'zbekistonni qaysi nuqtasida bo'lsanglar xabar berar ekan. Navbatdagi novvosimiz ko'rsatib o'tsak, bo'ylari taxminan yerdan 1.20-1.15 atrofida. Ko'rib turibsizlar. Nech pul deyapsiz aka? Narxi 63 so'rayapti bozor. Siz nech pul deyapsiz? 7.5 deyotgan, bozorimiz 63 so'rayotgan. Necha yasar aka bu? 1 yosh.
Buraya sarayacağım ana. Dostlar. Köçet navasıyla, yaş navasıyla soruyorken kelerimiz ge. Ne çayla eke bu? 5 aylı. 5 aylı eke ne çıldı yapsız? 6,5 milyon. 6,5 milyon kemi var eke, bana 5 aylı navasıyla. Pazar soradım eke. Ne çıldı kılıçtı? 5 milyon 900 bin. 5 milyon 900 bin. Soru açıptı. Ertalabki pazarda, ben ertalabki pazar bilasla kımmat olay 5 milyon 900 bin soru açıptı bana. Gördük Ruslar. Oğlumuz sıfatı yaşıyken. Satılmadı. Nesmi ocağır demek ki. Aziz yurttaşlar, yaş navası soruyan abunatçılarımız ki. Ben ilacı varsa. Yaşlarını video yağlı kürsatçıya hareket kılıyapız. Bunlar ne akı ne çıldan ha kanka? Turdan kamı. Turdan kamı var. Turdan kamı var ne çaylı bunlar? 5 ay 6 aylık turdan kamı var diye. Pazar soramadım ha kanka? Soradım 3 yarım daha sorar. Pazarımız 3 yarım 3 milyon 600'den sorattı bana. Navbatdagi novostlarimiz, yosh novostlar mana ko'rib turibsizlar. Olasi ham, qorasi ham ichida. Aka nechi puldan ekan bular? 4 million 800 dan hammasi. 4 million 800 dan kami bor ekan. Nechi oylik aka bular? 5-6 oylik o'z aytsalar, bozor so'radim aka, savdo qildim. Nechi pul qilishdi? 43,5 dan 44 dan so'rashibdi mana. Ama sizden borakken bana görürsünler. Hoşunuz sıfatlıyken. Aka telefon numarınızı kaldırsa bula mı? Basayım. 91'li. 91'li? 206. 206. 1093. 1093. Kızıkarlar olsa beymalı telefon kalışıyla mümkün. Dastafkelerini kıverasları. Dastafkelerini kıverasını bana video türü beymalı alakaya çıkıp. Mol olishla mümkün. Navos baqaman deganlarga mana uyiga tashab qo'ysa, xudo xohlasa, shu navoslar zo'r pul oladi yana hali. Yaxshi bo'lsa.